Turkiy o'zlik. Ushbu kitob turkiy xalqlarining boy merosi, o'zbek xalqining qadim o'tmishi va tarixiy xotirasini jonlantiradi. Unda qadimgi turklarning yemak, ozuqalanish madaniyati hamda manbalarda aks etgan harbiy san'ati yoritiladi. Turon va Turkiston nomlarining qachondan boshlab ishlatilgani, beruniy tilga olgan turk podsholari kimlar ekani, o'zbek nomining kelib chiqishi butunlay yangicha qarash bilan ilmiy asosda ochiqlanadi. Qadimiy tangalar tahlil qilinar ekan, o'zbek va boshqa turkiy xalqlar o'tmishining naqadar buyuk ekani ko'z o'ngimizda namoyon bo'ladi. Turkiy o'zlik bizni o'z kechmishimizni anglashga, ajdodlarimiz merosidan saboq olishga chaqirish bilan birga milliy g'ururimizni ham uyg'otadi. Shu bois asar ilmiy jamoatchilikdan tortib, milliy o'zligini chuqurroq his etishni istagan har bir o'quvchi uchun bebaho manba vazifasini o'taydi.